Assalomu alaykum aziz do'stlar. Biz bugungi videoda so'raganlar uchun naqd va kreditga telefon hamda kompyuter narxlarini qisqacha tanishtirib o'tamiz. Birinchi telefonimiz Redmi Note 11 6128 GB'lik 3.195.000 so'm. Keyingi telefonimiz Mi 11i 8128 GB'lik 5.115.000 so'mdan. Xo'p, oylik to'lovlari mana bu shablondan ko'rib olishingiz mumkin. Navbatdagisi Mi 11T 8128 GB'lik 5.310.000 so'm. Keyingisi Redmi 10 4G 64 GB'lik 2.610.000 so'm. Keyingisi Mi 11i 6128 GB'lik 4.965.000 so'm. Xo'p, navbatdagisi bunimiz Redmi 10C 4G 128 GB'lik 2.565.000 so'm. Xo'p, bunisi esa Mi 11T 5G 8256 GB'lik 5.475.000 so'm, 12 620.000 so'mdan to'g'ri keladi. Bunisi 3.615.000 so'm, 12 409.700 so'mdan to'g'ri keladi. Samsung A32 6128 GB'lik. Navbatdagisi Samsung A52 128 GB'lik 4.290.000 so'm. Xo'p, bunisi Samsung A33 5G 128 GB'lik 4.890.000 so'm va oxirgi telefonimiz Samsung A33 5G 8128 GB'lik qora variantidan 4.440.000 so'mdan. Endi sizlarga kompyuterlarni tanishtirib o'tadigan bo'lsak, kompyuterlar ichkarida mana har xil turidan bor. Tepasidan boshlasak, birinchi noutbukimiz Acer 5030 noutbuki, 4G 1 GB'lik 4.450.000 so'm ekan. Mana. Ekranlar 1080. Navbatdagisi Acer noutbuki, 4G 1 GB'lik 3.850.000 so'm, 12 oyga 436.333 so'mdan to'g'ri kelar ekan. Navbatdagi noutbukimiz HP 4G 1 GB'lik 4.200.000 so'm. Mana holatlari. Xo'p, navbatdagisini ko'rsatib o'tsak, navbatdagi noutbukimiz Lenovo IP3, xo'p, 4G 1 GB'lik 3.800.000 so'm ekan. Mana bu holatda. Navbatdagi noutbuk Asus 4G 1 GB'lik 3.290.000 so'm. Mana bu ko'rinishda. Hop, ana endi Acer noutbuki 4G 1 GB'lik 3.5 million so'm, 12 oyga 396.667 so'mdan to'g'ri kelar ekan. Ko'rinishi mana bu holatda. Qiziqqanlar uchun bu yerda printerlar ham bor ekan. Bularning narxlarini aytib o'tsak, Epson L805 modeli 4.270.000 so'm ekan. Mana o'qituvchilar yoki xo'p, Paynet ochmoqchi bo'lganlar bemalol olib, kopiyalarni ishlatib qo'ysanglar bo'ladi. Navbatdagisi Canon printerimiz 2.870.000 so'm, 12 oyga 325.200 so'mdan to'g'ri kelar ekan va bu yerda kichkina hajmdagi printerimiz, bu ham Canon ekan, 6030 modeli 2.790.000 so'm. Xo'p, so'raganlar uchun Wi-Fi routerlar ham bor. Mana juda ko'pchilik so'raydi. Bular nech puldan edi Wi-Fi router? 690.000 so'm. Bu ham Wi-Fi router? Bu nech pul? 670. Oldi, kamerachi? Kamera 500 atrofida chiqdi. 500 ming atrofida ekan. Qanaqadir savolinglar bo'lsa, bemalol mana ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib, printer, router, kamera, kompyuter hamda telefonlar haqida ma'lumotga ega bo'lishingiz mumkin. Demak, e'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat. Salomat bo'ling.